Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, tezkor murojaat, tezkor chiqishimiz bilan yana diqqat markazingizdamiz. Bugun biz studiyamizga kun davomida, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, kunning ikkinchi qismidan e'tiboran trendda bo'lgan mavzu. Jizzaxdagi Sug'diyona Nabuxor o'yindan keyin vujudga kelgan voqealar atrofida ishtirok etgan Farhod Umaraliyev bilan suhbatlashamiz. Farhod aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Studiyada xush ko'rdik. Qimmatli vaqtingizni oldik. Umuman olganda sizni taklif etishimizga, ya'ni siz bilan suhbatlashishimizga majbur qilgan voqealar talaygina bilib turibsiz nima uchun sizni taklif etganligimizni. Umuman olganda Jizzaxdagi voqealar xususida gapirib bersangiz. Endi assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Nimadan boshlasam, o'yin tugadi. O'yin tugagandan keyin odatda press konferensiya boshlanadi. O'shanga tayyorgarlik qilib turdik. Tayyorgarlik qilib turganimizda birinchi samolyotga kirish kerak edi. Kirishdan bir ozgina o'tib bir janjal yuzaga keldi. Ya'ni ozgina baqir chaqir, undaqa urish, to'ppalan, mush ko'tarish emas, prosta dahanaki, og'izaki tortishuvlar. Kim bilan bo'ldi bu voqea? Samvel Vichislavich bilan bir muxlis. Sug'diyona muxlisi. Men ko'rmay qoldim, baqir chaqirdan keyin borib bir yaqinroqqa borib qarasam, to'plan bo'layotgan ekan, borgunimgacha Milliy gvardiya yugurlab kelib, o'shalarga rahmat, Milliy gvardiyaga alohida aytgan bo'lardim, chunki o'sha muxlisni vaqtida qo'lini qayirib olib ketishdi. O'sha paytda bir operator telefonida tasvirga olayotgan ekan. Tasvirga olayotgan ekanda keyin охрананы бошлыгы бар клуб охранасы серверимде сервер булса керек оша мен улар белән алоқам юк иде мен белмәймә айтты ки сан тасвирга бекор алдың милли гвардия бу ярда кулыны кайрыяпты сан ходимларны ям алыяпсан багды бакыр чакыр канча сукын эшләр булды haqorat so'zlar bo'ldi. Mashina nima chiqarmoqchimisan? Charmanda qilmoqchimisan hammani? Degan to'g'ri tanbeh berdi operatorga. O'chir dedi. O'chir uka, undaqa qilma desa, xo'p aka dedi. O'chiraman dedi. Biz men qarab turaman, o'chir dedi. O'chirasan, keyin ketamiz dedi. Keyin haligi bola sopravlyatsiya ham qilmadi, urushmadi ham, chunki bir orada 20-ta 30-ta milliy gvardiya xodimlari ham turibdi o'sha bo'layotgan voqeada. Keyin telefonni oldida uchirdi. Men yonida turibman, yonidaman. Uchirdi. Keyin mana aka uchirdim dedi. Uchirdim degandan keyin nazarimda men korzinkada dedimmi yo'q ishtildimmi korzinkada ham uchirasan dedi. Keyin korzinkadan ham uchirdi. Uchirdi, bo'lgan voqea shundan iborat bo'ldi. Keyin biz pressaga kirdik. Samvel Vichislavich intervyusini berdi. Men savol ham bermadim. U yoqda zalda kameralar ko'p edi. Shu bilan mirni, do'stona xayrlashdik, chiqib ketdik. Baqoyev kirdi. Undan keyin u bilan ham shu hodisa bo'ldi, ya'ni mirni hech kim bilan urushmasdan chiqib ketdik. Chiqib ketgandan keyin bo'ldi, Sug'diyonaga bizni pretenziyamiz yo'q. Biz aytmadik ularga, sanlar nimaga bezopasnosti, xavfsizlikni ta'minlab qo'ymadik demadik. Bizga kerak muxlisdi, biz ham muxlismiz-ku. Biz ham tushunamiz, biz ham o'sha yigitni o'rnida bo'lishimiz mumkin edi. Mayli u narsa, o'tib ketdi. Lekin Sug'diyonani bu yerda bizga yozgani eshitmasi yo'q, biz ularga yozgani yo'q. Lekin mana shu operator ham o'zi tushundi. Qilgan ishini aybini tushundida o'chirib u ham kulishib yurdi. Hech qanaqa hodisa bo'lmaganda. Lekin ketgandan keyin 2 kundan keyin mana shu mavzu qaynaganiga men hayron qolyapmanda. Zakaznoy bo'lganday bo'ldida hozir.
Zakaznoy bo'ldi. Bu yerda Samvel Vichlaych bilan mana men oldinga o'zimni kanalimda e'tibor bergan bo'lsangiz, men u yoqda yozganman Samvel Vichlaychga qandaqa meni andaqa. Reaksiya, munosabat. Munosabatim qandaqa? Trener sifatida o'zini jamoasi uchun kurashar ekan. O'zini jamoasi uchun har narsaga tayyor ekan. Endi to'g'ri bor unda ham bor haliga reaksiyada bir spilchivosti bor, bu hammada bor. Odam zotida bo'ladigan narsa ko'p bu. Bundan pashadan fil yasash kerak emas. Endi mana Farhod aka, siz o'sha jarayon, o'sha voqealarni ustida to'g'ridan-to'g'ri guvohi bo'lgan shaxs sifatida ayta olasizmi? Muxlis qanaqa qilib u yerga kirib oldi? Tartib intizom u yerda ichki ishlar idoralari organlari xodimlarini, Milliy gvardiya xodimlarini faoliyati nahotki shu darajada bir muxlis bemalol kirib matbuot anjumani bo'ladigan hududda bemalol harakatlanmasa, vaholanki boshqa maydonlarda biz bilamizki muxlis hattoki o'sha maydonga o'yingohga o'zi bilan birgalikda qanaqadir buyumlarni olib kirish ke imkoniyat yo'q yoki bir futbolchilarni o'yin yakunlanib bo'lgandan keyin futbolchilar bilan esdalik suratga tushishga imkoniyat yo'q. Vaholanki Jizzaxda biz bilishimiz bo'yicha Samvel Babayan shaniga uni onasini haqoratlab, muxlis tomonidan Samvel Babayanning onasini shaniga ham hattoki yomon gaplar gapirilgan degan gaplar turibdi. Bu nechog'lik to'g'ri va qanday qilib bu muxlis u yerda bemalol harakatlanyapti? To'g'ri aytdingiz, haqorat juda qattiq qildi, lekin men o'sha trener o'rnida bo'lganimda aniq men ham Namanganga qaytib kelmasdim. Menimcha hech qaysi erkak qaytib kelmasdi. Bundaqa gaplarni ko'tarib bo'lmaydi. U har bitta narsaga ona uchun o'zingiz tushunasiz, lekin trenerga malodets, o'zini bosib oldi. Birinchi marta Babayanni maqtasham. To'g'risi gapda, futboldan tashqarida demoqchiman. Futbol ichida maqtayman. Ishini bajaryapti. Endi muxlisga aytadigan bo'lsam, o'zimni fikrimni bildiradigan bo'lsam, qanday qilib kirib qoldi? Men bitta narsani podcherknoch qilmoqchiman. U hudud bizda pressa binoning ichida bo'ladi, klub o'zida bo'ladi. Lekin sug'di yonida unda qilmas ekan. Men ularda birinchi marta pressaga kirishim, stadiondan chiqib, tashqariga chiqib stayanka bor ekan, stayankadan boshqa eshikka kirilar ekan, ya'ni bir 50 metr yurilar ekan. Balki 40 dir, 30 dir bilmadim, adashgandirman. Lekin yurilar ekan, где-то 30 metr. Yuriladi, kiriladi. O'sha joyda muxlislar o'tishi mumkin nazarimda. Lekin yana bir marta aytaman, Milliy gvardiya malatsi bir juda tez harakat qildi. To'g'ri, boshda 20 sekund endi janjal bo'lishini bilganda ular borib turardi. Lekin o'sha ancha bir 20 sekund, 15 sekund janjal bo'lgandan keyin yetib kelib, qayirib olib ketishdi. A qanday qilib u muxlis u yoqqa kirdi? Haqqi bormi kirish, haqqi yo'qmi kirish kuni bilmayman. Keyingi savol Farhod Umaraliyev aynan o'sha voqealarni tasvirga olgan yigitga tashlanib, qo'ldagi telefonini olib qo'yganligi xususida Chempionat Asia sayti ma'lumot taqdim etdi. Chempionat Asia navbahor uchun navbahor ko'ra olmaydigan sayt. Ochiq qilib aytaman, buni butun Namangan biladi, ko'ra olmaydi biza. Postoyanno qandaydir provokatsiya, biror marta Chempionat Asia paxtakorni yomonlaganini, paxtakorga bir jarimalar qilganini bilasizmi? Ich ishtiganmisiz? Shu xususida men Chempionat Asia saytiga navbahor paxtakor jamoalari kubokdagi bahsdan keyin bo'lgan voqealar xususida Chempionat Asia maqola yozib chiqishdi-yu, ko'p haligi har ikkinchi postlari Navbahor haqida bo'ldi. Shunda men murojaat qilgan edim. Undan oldin ham ko'p murojaat qilganman. Shaxsan men o'zim ham aynan bu saytni ijodkorlarni ijodkor sifatida hurmat qilmayman. To'g'risi, buni ko'p bora gapirganman. Ularda noxolislik o'ta yuqori, bitta jamoaga bo'lgan simpatiya shu darajada yuqoriki, hattoki jonini berish darajasida men his qilaman, tasavvur qilaman va kezi kelganda bu yigitlar advokatlik salohiyati ham bor ekanmi deb qolamanda Chempionat Asia saytini. Qarang, shu darajada qanaqadir bir bo'xtonlar muxlis o'qildi, muxlis. Men bitta narsaga ahamiyat bermoqchimanki, aynan mana shu turda
Toshkentda Metallurg bilan bo'lgan o'yinda Paxtakor shubhali holat bo'ldi. Hamma ko'rdi, butun O'zbekiston, Markaziy Osiyo ko'rdi bu narsani. İkinci Paxtakorning ikinci golini inobatga olmay borishdi. Vaholanki u yerda top maydon chizig'ini kesib o'tmagan edi. Lekin bu xususda chempionat Aziyaning reaksiyasini ko'rgan kutgan edim. Hech qanaqa reaksiya bildirilmadi. Vaholanki agar shunaqa holat Navbahor ishtirokida yoki Nasaf yoki bir viloyatlarni qaysidir bir jamoasi ishtirokida bo'lganida aniq bilaman chempionat Aziya sayti har ikkinchi postlari aynan ana shu vaziyatga qaratilgan bo'lar deb hisoblayman. Aynan o'sha gapingizga qo'shimcha tarzda ilova qildim. Endi men yana qo'shimcha qilmoqchiman, o'sha sayt bo'yicha biz har doim aytamiz, lekin baribir davom etamiz o'shalarni o'qishga. Shuning uchun men bu kundan va'da beraman, u saytdan chiqib ketishimga, i boshqa hech qachon kirmaslikka. Qachonki u saytda rahbariyat shaffoflik bilan, to'g'ri yo'l bilan hammaga bir xilda munosabatda bo'lsa, shundagina qaytishi mumkin. Ungacha men hech qachon qaytmayman. Xo'p. Haqiqatan ham siz u yigitni telefoniga tashlanib, unga tajovuz qilganligingiz rostmi? Bu tuhmat. Hech qayda mayli, mana aytishibdi-ku, videoga olganmiz deb isbotlasha olmaydi. Chunki bu tuhmat, bo'lmagan narsa. Hech kim, hatto o'zi ham hatto mana shu Ahranini boshlig'i server ham hatto telefonni ushlamagan. Men u yoqda turay, hatto u ham ushlamagan. O'zi quli bilan o'zi o'chirgan. Milli gvardiya o'rab olgan bizni. Qandoq qilib meni tiqishdi u ishga, men tushunmay qoldim. Qandoq qilib men aralashib qoldim, men tushunmay qoldim. Men o'zim shokka tushib qoldim. O'qib turib o'zim shokka tushib qoldim. Nimaga meni poylashaveradi bular? Qachongacha muxlis oldinib yashaydi? Qachongacha biz yolg'on futbol ko'rgani boramiz? Bu bunga chek qo'yish kerak-ku. Bu yil sal qimirlab qoldi bizni futbol. Ochig'ini aytaman, ancha qimirlab qoldi. Lekin bu ishlardan keyin sindirish ko'tildimi Navbahor? Navbahor nima? Bo'ldimi? Yetib keldikmi? Bilishdimi Navbahor chempion bo'lishini? Kimga kerak bu narsa? TV'dagi rahbarlar ham ko'rish kerak bu narsalarni. Obязательно ko'rish kerak. Agar kerak bo'lsa yetkazamiz, boramiz. Iloji yo'q. Shaffoflik bo'lish kerak. Kurashamiz, haqiqat uchun kurashamiz. 3-4 tasi bor ekan O'zbekistonda futbolni boshqaradiganlar. O'sha chempionat Aziyaga aloqasi bor shaxsan bor ekan. Ishchimga qaraganda. To'g'ri, hozir dalillik bormi deysizlar? Dalil yo'q menda. Dalil yo'q. Lekin bilaman bu narsani. Ne tolka bitta men bilmayman, hamma biladi bu narsani. Bizga shaffoflik kerak. Bizga yolg'on futbol kerak emas. Aynan bir necha fursat oldin jabrlanuvchi deb e'tirof etamiz endi. Jabrlanuvchi yigitni suhbati videosi tarqaldi. Ko'rdingizmi shu videoni? Ko'rdim. Nima deysiz? U yerda menga tajovuz qilindi, qaysidir texnikalarimga shikast yetdi degan gap-so'zlar, shunaqa gaplar bo'ldi. Yo'q, men aytaman, bu hammasi yolg'on, tuhmat, buni asparovich qilamiz. Ya'ni men maslahatlashaman advokatim bilan, sudga beraman. Sababi qandoq qilib hamma narsaga qaltayib ketsak mayli chidayman, boshqa narsaga chidayman, lekin tuhmatga chidolmayman. E'tibor bergan bo'lsangiz, agar ozgina e'tibor bergan bo'lsangiz, aynan mani savol beruvchi aynan mani eslatib turaveradi. Ko'p bor, ha, Farhod Umaraliyev. Bildingiz, ha? Sababi nima? Sababi chempionat Aziyaga qarshi maqolalarni men tayyorlaymanda. Men ularga qarshi kurashaman. Shuning uchun aynan mani yo'qotish maqsadida. Men PFLga hayron qolganim Jolte Pressa. Ya'ni bir sayt yoritayapti. Mana shuni qildi, undoq qildi, bundoq qildi, Umaraliy Farhod bundoq qildi, baba ham bundoq qildi. PFL nimaga bularga quloq solyapti? PFL o'zini komissari bor, inspektori bor. Ular protokol berish kerak. Ularning gapi bilan yuradigan bo'lsa qani shaffoflik? Mana ko'rdingizmi? Qani shaffoflik? Menga savolimga javob bering. Qani?
Bula, ben hazır biten arsa çıkaraman da PFL'ga boraman. Ben hazır Şatski, Maksim Şatski'ni oldu da, Ulug'bek Bakoyev oldu da, başka treneri oldu da. Borup durup, ben uyuşturaman, cancallı, provokatsiya kılaman. Yani umlu provokatsiya kılaman. İ, o portalaydı. Lisenziyasını alıp koydu mu? Hiç kaç alıp koymaydı. Hiç kaç alıp koymaydı. Leki çempiyonat Azibergini alıp koydu. Nimeden korkadı öyle? PFL'ga taşıştan korkadı mı? Asosiyatsiyaga taşıştan korkadı mı? Nimeden korkadı öyle? Kaçongacha korkup yaşaydı? Kaçongacha? Hakikat bor mu? Korkuk, uğru adam korkuk bo'ladi. Uğru adam. Tuğru yuradigan adam hiç kaçan korkmaydı. Demek para oladı. Demek başka işleri bor ki pressadan korkadı. Fakat pressadan korkuş. Korksan nima qilsa ishlab. Akkreditatsiyani bekor qilinganligi sizga qay darajada bir ta'sir qilmoqda? Yo'q, mango uncha ta'sir qilmaydi, lekin men isbotlayman men haqligimni. Lekin bosh jamoamiz murabbiyini litsenziyasini olib qo'yish bu nohaqlik. Bu bizi futbolga bir minus ko'chlaydi. Bu hech qayda yo'q bunaqa narsa. Hech qaysi ligada yo'q bunaqa narsa. Pressada tashqarida urishganiga trener litsenziyasini olib qo'yish. Mayli, men hozir aytmayman, chunki men o'sha trenerlarni hurmat qilaman. Lekin bundan ancha yomon hunarlarni ko'rsatgan trenerlar 2ta, 1ta, 3ta o'yinga chetlatilyapti. Bu trenerga nima qilib qo'ydi? Menga aytinglar, kim ayta oladi? Nima qilib qo'ydi? Bizi trener nima qildiki, uni litsenziyasini olib qo'yadi. U nima onasidan so'ksa, haqorat qilsa, indamay turish kerakmi? U so'kmadi. Trener so'kmadi. Men hozir so'kadi, urishar desam yo'q. U faqat zaberite его. Я дам заявление dedi. Olib ketinglar. Men ariza beraman dedi Milliy gvardiyaga. Olib ketinglar, qani olib ketinglar dedi. Milliy gvardiya qayirib olib ketdi. Lekin trener muxlis bu. Я его понимаю dedi. Бабаян shu gapni gapirdi. Я его понимаю. Muxlis. Ma zayıflayını bermayman dedi. Hodim kildi oldiga. Bermayman dedi. Bu narsani yoritmaydi chempionat Aziya. Chunki ularga ne vigidna bu narsani yoritish. Bizi treneri yaxshilash ularga ne vigidna. Navbahor muxlislari voqealarga qanaqa qarashyapti? Baribir sizga chiqishayotgan bo'lishi mumkin. Telefon orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali Namangan xalqi bu voqealarga munosabat qanaqa bo'lyapti? Muxlislarga rahmat. Baribir podjarshka qilib Farhod aka, do'stim, boraylik. Assotsiatsiyaga boraylik. Eng kattalariga kiraylik. Hamma narsani yoyaylik deb turib menga podjarshka beryapti. Lekin bir Namanganga minus bo'lib qolmasin deb turib men hozircha jimman. Lekin men yana bir marta qaytaraman, asparovat qilaman. I klubga ham iltimos qilib ko'rardimki, iltimos qilamanki, klub rahbariyatiga Samvel Vyacheslavich bo'yicha bayonot berishini, ya'ni bu yerda rahbariyat bo'lmagan to'g'ri, lekin buga odamlarga ishonish kerakki, u yerda trener aybi yo'q. Trener aybi yo'q u yerda. Umuman bugungi kunga qadar chempionatimiz, Superliga musobaqalari qaysidir ma'noda juda avvalgilardan farq qildi. Ya'ni o'sha bir nechta jamoa chempionlik poygasida ketma-ket kichkina ochkolar farqi bilan quvlashib yurganligi. Vaholanki o'sha mavsum yakuniga yaqinlashganimiz sari turli xil o'sha o'yinlar, turli xil
provokatsion xatti-harakatlar yoki VAR tizimidagi nosozliklar vujudga kelmoqda. Hakamlarni o'sha yana avvalgi, u 2 yil avvalgi hurmacha qiliqlari qaysidir bir uchrashuvlarda ko'zga ko'rinib qolmoqda. Shubhali vaziyatlar yoki berilmagan penaltilar. Bu borada siz bu mavsumga qanaqa baho berasiz? Isko O'zbekistonga qaytmaslik. Hammamiz bilamiz, qandaqa kunlar bo'lgan, navbahor boshda, nohaqliklar, hammasini guvohi bo'lganmiz. Hozir yaxshi, oldingida yaxshi, lekin zo'r emas. Qaytaraman, zo'r emas. VAR nosoz bo'ldimi? Demak, shubhalik o'yin. Nosoz bo'ldimi? Shubhalik o'yin. Men shunday deb bilaman. Endi to'liq men, faqat men emas, hamma muxlis shunday deb o'ylaydi. VAR yo'qmi? Shubha. Demak, qo'rqish kerak. Demak, nimadir bo'ladi. Biz nimaga navbahor muxlislar VAR'dan qo'rqmaymiz? Nimaga? Nimaga chet ellik sudyalardan qo'rqmaymiz? Mana shu savollarni beradimi? Berasizlarmi sizlar o'zingizga? Chunki navbahor shunaqa jamoaki hech qachon sudyalar bilan o'ynamagan. Xudo xohlasa hech qachon o'ynamaydi ham. Navbahor jamoasi qaytaraman. Oldingi trenerlarni gapirmang. Navbahor jamoasi. Sizga telefon qilib bog'langanimda mana shu masala xususida suhbat uyushtirishga taklif qilganimda mana hozir soat tungi 1 ga yaqinlashib qoldik. Aynan hozirni o'zida suhbatni uyushtirishga va buni tezkor amalga oshirishga, ertangi kun kunduz kuni amalga oshirsak ham bo'ladigan jarayonni kechiktirmaslik harakatida bo'ldingiz. Bunga sabab nima? Ba'zi bir odamlar birovi fikri bilan yuradi. O'zining fikri yo'q. O'sha odamlar fikri buzilmasligidan, aynimasligidan oldin men shuni yetkazmoqchi bo'ldimki, oldin buni ishda, keyin uni ishda, keyin xulosa qil. Haqiqatni o'zing bilib olasan. PFL ham shu yo'lni qilish kerak edi. Lishits litsenziya, akkreditatsiya oson, uni yo'qotish oson. Babayanni nimaga futbolga qaytardingni unda? Bundaqa izdivatsiya qiladigan bo'lsa-na, bir aybini istab yuribdi-da bular. Aybini istab yuribdi. Babayan ham ancha futboldan tashqarida, yaxshi ham tashqarida ekan, yaxshi ham stadiondan tashqarida ekan. Polida bo'lganda nima bo'lardi, ha? Shunga men o'ylanib qolyapman. Agar polida shu ish bo'lganda nima bo'lardi? Kameralar hammasi Babayanga qaratib qo'yilgan. Nimaga? Men bitta narsa meni har doim qiziqtiradi. Nimaga paxtakorni jurnalistlari? Jurnalist demayman ularni, paxtakorni jurnalistlari. Ofitsialni emas, jurnalistlar, ya'ni chekkadan paxtakor uchun ishlaydigan bir bekorchi odamlar. Bekorchi ishsiz g'ibat qiladigan jurnalistlar demoqchiman. Ig'vo chiqaruvchi, fitna uyg'otuvchi, kommentariyalar yozish uchun bo'xtonlar qilguvchi, tirnoq ichidan kir qidirguvchi. To'g'ri. Ashu jurnalistlar nimaga Babayan ishlaganda paxtakorda biror marta fitna chiqarmagan? Faqat ko'tar-ko'tar qilishga. Savolga javob beringlar, nimaga qilmagansizlar, ey baraka topkurlar degim kelyapti. Shu nima ham derdim. Adolat har doim g'alaba qozonadi. Mana Allohga shukrki, shu kunlarga yetib keldik. Rahbarlarga, viloyat hokimiga kattakon rahmat. Prezident aytganlarga xalq ichida yurdida. Hamma hokimlarga buyruq berdilar. Xalq ichida yur, xalq dardini eshita. Namangan xalqi futbol bilan yashaydi. Buni hokimimiz ham biladi. Shuning uchun hamma sharoit qilib beryaptilar. Hozir ishonasizmi? Hozirdan
tadbirkorlar kelyapti klubga kelyapti. Endi biz bu sohani ichida yurganimizga bilamiz. Navbahor Chempionlar Ligasiga olib chiqqanda biz homiylik qilamiz, u qilamiz, bu qilamiz. Hozirdan bo'lyapti. Chet ellardan qandoq qilib xursand bo'lmaysiz? Qandoq qilib? Pressaga qaytadigan bo'lsak, Saudiyaning pressasida bo'lgan voqealarga qaytadigan bo'lsak, mana operatorni men ayblamayman. Operator bir oldin bir qandoq terichilik qilib yurganini ham bilaman. Operator bo'lishdan oldin nima olib sotgan mayli, hammamiz boshimizda o'zimizga yarasha tashvish bo'ladi. Terichilik qilib yurgan paytlarda bu operator bo'lib o'tdi. Endi bu ishini yo'qotishdan rahbariyati nima buyursa o'shani qiladi. Bu bolaga men pretenziya qila olmayman. Nahotki hozir qarang-da, bu gapingizdan meni uyqum qochib ketdi. Demoqchisizki, u bolaga u bola buyurtmachi bo'lishi ham mumkin demoqchisiz-da. Yo'q, buyurtmachi bo'lmagan. Siz noto'g'ri tushundingiz. U hamma narsani qilib olgandan keyin buni o'sha bu voqealarni o'sha yetkazganlar bo'ladi-ku baribir atrofidagilar. Yetkazgandan keyin bu bolani chaqirishganda uyushtirishgan. Yozib berdi. Yozib berasan, qilasan deb turib, mana qarangki, necha marta montaj bo'lgan bu gapiryapti, a montaj chempionat aziz sayti, sakrutoy sayt bo'lsang, bez montaj ishla, halol ishla, mana chista ishla. Montajlar qilib turib, Farhod qilavermasdan. Kimidan uni ota Farhod Umaraliyev qilib turib, biladi chempionat aziz kimga tashlashcha. Meni chu ula boshqa sayt yo'q. Ularga men o'shanda boykot bergandim. Bizim muxlislar qala yaxshi anglamadi o'shanda. Agar haqiqiy muxlis bo'lsa, haqiqiy Navbahor muxlisi bo'lsa, menimcha bu saytdan ular ham voz kechish kerak. Bu meni fikrim. Lekin men va'da beraman. Ikkinchi marta va'da beraman. U sayt qachonki rahbariyat almashib shaffof odob sotolmagungacha, hammasini to'g'ri bajarmagungacha men saytga qaytmayman. Ana shu operator hozir yoningizda bo'lib qolsa nima degan bo'lardingiz? Tasavvur qiling, yoningizda ana shu operator o'tiribdi. U bola yuziga aytmoqchi bo'lgan gapingiz bormi bolani? U bolaga aytardimki, nima ham derdim, bu dunyoni faqat o'ylamagin, tuhmatdan qo'rqgin. Tuhmat, g'iybat, ig'vo katta gunohlar. Sen hozir birovni tuhmat qilding degan bo'lardim. Ya'ni meni tuhmat qilding. Bu Navbahor jamoasini bosh murabbiyini tuhmat qilding. Qo'rqgin tuhmatdan. Biz hammamiz bitta millatdanmiz, bitta dindanmiz. Endi menimcha avvallari Paxtakorga nisbatan munosabat bunaqa bo'lmas edi. Ya'ni o'sha xalqaro maydonda vatanimiz shonini himoya qilib o'ynayotgan pallada butun O'zbekiston Paxtakorga muxlislik qilardi. Qolgan o'yinlarda simpatiya berilardi, hatto kichik chempionat bahslarida ham. Shu keyinchalik bora-bora chempionatimizni sunilashtirib, hakamlar o'sha Paxtakorga yon bosishligi, yo'q joydan penaltilar qo'yib berilishi yoki o'sha chempionlik uchun kurashayotgan jamoani sun'iy kuchsizlantirib, yetakchilarga qizil kartochkalarni yo'q joyda berishligi ko'p ko'rganmiz. Yoki durang natija qayd etilayotgan bo'lsa, Paxtakor jamoasiga g'alaba zarur bo'ladigan bo'lsa, toki Paxtakor gol urmagunga qadar hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqa ham esdan chiqib ketib qolib, 100 daqiqadan oshiq futbol o'ynalganligi ham guvoh bo'lingan. Ha, shunaqa voqealarni muxlis ko'ravergandan keyin Paxtakorga nafrat uyg'onib ketganda shu darajada. Endi bundan keyin shunaqangi bir sayt xodimlari, qo'shtirnoq ichidagi o'zini jurnalistman deb yurgan shaxslarni bunaqangi hurmatga qilg'ilari ta'bir joiz bo'lsa mamlakat futbol muxlislarini 2-3 ga ajratib tashlayapti. Nafaqat ajratyapti, balki o'sha muxlislarni o'rtasida go'yoki dushman kayfiyatini ham uyg'otib qo'yapti. Nima deysiz bunga? To'g'ri aytasiz, men shu Paxtakor tarafini oladigan saytlar,
zakaz bajaradigan jurnalistlar. Hatto shundaqa jurnalistlar ham bilamanki, Paxtakor maqtayradi derdi, Paxtakor unga e'tibor ham bermaydi. Shundaqa jurnalistlar ham bilaman, ishlab qolaveradi devonlar. Bildingiz kimni to'g'risida gapirayotganimni. O'shunaqa jurnalistlarga maslahat berardimki, Namangan emas, Namanganni chekkaga suraylik. Chunki men Namanganlikman-da. Boshqa Sug'diyona deylik, Qashqadaryo deylik, Samarqand, Surxondaryo, Sirdaryo, hamma joy. Muxlislarning ichiga kirib, muxlis sifatida o'tursin. Paxtakor o'yini deyman. Kim muxlisi dardini eshitsin. Muxlis bo'lib o'tursin. O'sha qayga borsa, o'sha viloyatning muxlisi bo'lib o'tursin. I biladi holini, muxlis qanday qilib kuyinishini jamoasi uchun. Qanday qilib kuyinishini. Buni o'rganib qolganda nizasi prosta chempion bo'laverish. Bu kimga qiziq? Mana suniy chempion qilaverdik. Suniy deyman buni. Qilaverdik. Nimaga erishdik? Sobit qaram e'tibor bergan bo'lsangiz, PFL o'ziga ham hujum qilishdi. Agar saytda ko'rgan bo'lsangiz, chempionat Osiyo sayti demak, PFL nishat beryapti ularga. Nishat beryapti. Bekorga PFL yomonlamadi. Endi qarang. Bitta narsa menda qo'rquv uyg'ondi. Metallurg bilan Paxtakor o'yinidagi menda qo'rquv yana uyg'ondi. Yana boshlandi. Nohotki yana eski futbolga qaytyamiz deb. Ya'ni suniy chiqarish boshlandimi Paxtakorga? Mana shu golga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, qanday qilib golni hisoblash mumkin? Yo, to'g'ri bu kulgili. Yig'lagingiz ham keladi-da. Chunki bu to'xtatgani bizi Namanganga, yana qaytaraman butun O'zbekistonga minus bo'ldi. Mana shu golni hisoblagani. Yo'q. Даже mana vartari orqasidan sudya ko'rdi, lekin televizordagi, stadiondagilar hech kim golni ko'rmadi. Televizorda necha marta ko'rsatgan bo'lsa, ko'rmadi golni. Lekin sudya ko'rdi. Nima? Masha sudyalarga chora bormi? Darvozabon aynan o'sha yon hakam turgan tomonni to'sib olgan edi. Bilamiz-ku Labanov salobati qanaqa gavdasi katta-ku. Kichkina to'p uni orqasida qana qilib ko'rdi u golli vaziyatni. Men ham shunga hayron qoldim. Mana buni aytiladi. Suniy jamoani olib chiqish. Biz bilamiz. Ilgari yammas. Yaqin o'tmishda ba'zi bir jamoalarni yana hamma tushundi deb o'ylayman. 18 21 ochkosi tayyor bo'lardi chempionatda. Buni guvohi o'zingiz ham bo'lgansiz. Atrofida 3 ta 4 ta jamoa birgalikda shakllanadi. Kelishuv asosida. Shuning uchun men PFL iltimos qilardim. Bugun meni akkreditatsiyamni olib qo'ygan PFLda oxirgacha turishingizni. Oxirgacha. Mayli u akkreditatsiya, mayli men asparovit qilaman. Haq bo'lsani, men butun umrga olib qo'yinglar. Haq bo'lsani. Lekin nohaq bo'lsani qaytaringlar. Sababi men u yerda hech nima qilmaganman. Hech qanaqa provokatsiya ham qilmaganman. Operator yigitimiz ko'rdingiz, u meni je xohlamadi yomonlashga. Lekin bu yerda o'rgatib turgan bir valomat gap o'rgatib turdi. Ya'ni meni familiyamni, ismimni qayta-qayta eslatib turdi. Gapirashini degan. Shu narsaga e'tibor beringlar. PFL agar sizlar shaffof bo'lsangiz, butun Namangan, butun O'zbekiston sizlarni qarsalar bilan kutib olamiz.
qarsalar bilan kuzatib qo'yamiz. Shaffof ishlarni. Endi assotsiatsiyani nimaga gapirmayapman? Futbolni o'tkazayotgan, biz ligani o'tkazayotgan tashkilot bu sizlar. Assotsiatsiyaga murojaatim. Bir qaror chiqarishdan oldin shu narsaga e'tibor berishingizni. Xalq toza futbolni sog'indi. Biz toza futbol bilan yashagimiz kelyapti. Men sizlarga ishonch bilan ayta olaymanki, agar chempionat hozirgida o'tadigan bo'lsa, 2026-yilda nafaqat biz jahon chempionatiga chiqamiz, daje aqda natija qilamiz. Men o'sha narsaga ishonaman. Chunki bizni futbol o'sishni boshladi. O'zgan futbolni o'ldirmana. Sizlarga bu mening iltimosim. Endi Farhod aka, mana PFLni qarori, ya'ni shunaqa bo'libdiki, Nabuxor jamoasi hamda Samvel Babayan uzr so'rab chiqsa, nimadir-nimadirlar qilamiz. Bu to'g'rimi? O'zi uzr so'raydigan ish bo'ldimi u yerda? Jamoa nima uchun uzr so'rash kerak bu voqeaga? Endi tasavvur qiling, men deylik, ko'chadagi bo'lgan mana men bilan bo'lgan qanaqadir ko'ngilsiz voqea, meni kelib kimdir haqorat qilsa, unga javob qaytarishim bu yigit kishi sifatida, erkak sifatida g'ururimdan kelib chiqib, bu normal holat. Shunaqa holat mana kasbiy faoliyatimga ta'sir qilishi va umuman olganda demoqchimanki, uzr so'rashga arziydigan jamoani nima aybi bu? Jamoa nima uchun uzr so'rash kerak bu voqeaga? Men ham hozir hayron qoldim, jamoa degan so'zni ishlatganingizga. Bu yerda jamoa bo'lmagan. Samvel Babayan nimaga uzr so'rash kerak? Men shundan hisoblaymanki, birinchidan stadionni ichida bo'lmagan bu voqea. Hozir Samvel Babayan mahallasida biror kishi bilan urushib qolsa, litsenziyasini olib qo'yish kerakmi? Bu ham bitta ko'cha bo'lgan. Nimaga qaysi reglamentda yozib qo'yganki, futboldan tashqarida trener biror kishi bilan gap tortishsa, litsenziyasini olib qo'yish. Qaysi reglamentda? Qaysi AFKdami? Yo o'zimizdami? Qayda yozib qo'ygan? Yo'q narsani nima qilishadi? Vidumoy chiqgani. Nahado. Yo'q joydan pashadan fil yasash nima keragi bor? O'zingiz o'ylab qarang, nimaga uzr so'rab chiqish kerak? Bu uni shaxsiy hayoti, shaxsiy ishi. Men u trener bilan salom beraman, ali olaman, bo'ldi. Boshqa meni aloqam yo'q. Futboldan tashqarida umuman ko'rmayman ham, gaplashmayman ham. Lekin o'zi fikrlaydi. Lekin nimaga u uzr so'rash kerak? Menga aytingmi? Nima degani u uzr so'rasa, uzr so'rasa. Nima degani u? Nimaga uzr so'rash kerak? Uzr so'raydigan ish bo'lmagan u yoqda. Naborot o'sha muxlis kelib uzr so'rash kerak. O'sha muxlis kelib. I asha operator, men o'sha yerda noto'g'ri qilib qo'ydim, sizga shaxsiy hayotingizni oldim, shaxsiy razboringizni oldim, deb turib o'sha operator uzr so'rash kerak. Menga qilgan tuhmatiga uzr so'rash kerak. PFL ikkinchi tarafni ham eshitish kerak edi, qaror chiqarishdan oldi. O'sha yerda PFL aybi katta. Video, videoni qanday ko'rinishda bergan? Mana montajni ko'rdingizmi bugungi o'sha bolani? Montaj necha marta kesilgan, ulangan joylari bisyor. U videoni ham shuna qilib tayyorlab berishadi. Polni videoni talab qilinglar. Aytish kerak, men talab qilaman, men boraman. Aytaman, qayda men qo'l ko'tardim, qayda telefonni sindirdim, qayda uni haqorat qildim, qayda men teginib ketdim unga. Yo'q undaqa video. Yo'q. Men bitta chiqqan gapimga akkreditatsiyani olib qo'yishyapti. Qaysi qonunda yozib qo'yilgan? Yo'q bu narsa. Endi garchi javobi tayin bo'lsa ham, shu savolni negadir bergim keldi. Agar sizga ham
shu shart qo'yilsa, uzr so'rab chiqish sharti. Uzr so'ragan bo'larmidingiz? Kimda? Deylik jabrlanuvchidan. Agar men muxlislarni xafa qilgan bo'lsam, uzr so'ragan bo'lardim. Jabrlanuvchidan. Jabrlanuvchiga men xafa qilmadim, uzr so'raydigan ish qilmadim. Uzr so'ramayman. Xudo xohlasa, adolat bo'lsa, qaytaraman. Qaytaraman, eslab qolinglar. Adolat bo'lsa, hamma joy-joyida yuradi jamoalar. Navbahor kuchini butun O'zbekiston biladi. Adolat bo'lsa, biz chempionmiz. Agar adolat bo'lsa, agar suni ko'tarishmasa boshqa jamoani. Agar sudyalar bizga bir hunar ko'rsatmasa, endi biz hali 12 ta kamera bilan emas, 1000 ta kamera bilan stadionda o'rab olib, hamma syomkalarni olamiz. Shuning uchun bepoyda bizga qarshi yurmani. Futbolni yig'ishtir degani yig'ishtirib qo'yaylik. Lekin adolat bo'lsin futbolda. Boshqa gapim yo'q mana. Qadrli aziz obunachilar, hurmatli futbol muxlislari, mana guvohi bo'lganingizdek, video lavha orqali bugungi kunning qahramonlaridan biri desak to'g'riroq bo'ladi. Aynan Jizzaxda bo'lib o'tgan Sug'diyona Navbahor uchrashuvidan keyin bo'lgan voqeani bevosita guvohiga aylangan va qaysidir ma'noda bir tarafdan olib qaraganimizda aybdori, ikkinchi tomondan olib qaraganimizda aybsiz aybdori bo'lgan Farhod Umaraliyev bo'ldilar. Azizlar, tunning ikkinchi qismi kirishi zahoti biz ushbu jarayonni tasvirga oldik va mumkin qadar sizlarga havola etishga harakat qildik. Ikki tomonni o'rgandingiz, gap so'zlarni eshitdingiz. Aytmoqchi, video lavha taqdim etilayotgan video lavhani montaj jarayonlari necha marotaba kesilgan va ulanganligiga ham ahamiyat bering va voqea qahramonlari qanaqangi ohangda, qay darajada xatti-harakat bilan voqeani ta'riflab berganlariga ham ahamiyat berib, keyin qaror chiqarasiz degan umiddamiz. Bir yoqadan bosh chiqarib, o'zbek futbolini yuksaklarga ko'tarish vaqti keldi. Avvalgi tilimizni qisib, jimgina o'tirish va nima bo'lsa shu ekanda deya ko'z yumib ketish davrlari allaqachon tugagan. Salomat bo'linglar, sizlar bilan Sobit Qadam bo'ldi.